Qashqadaryoga kelishi sababi nima bo'lgan? Biz haqiqatni ayting. Obunachilar, sizlarga bitta haqiqat aytib qo'ymoqchiman. Mana loyihamiz tayyor bo'lguncha o'sha 6 sonini kechqurun uyga borib ko'rib o'tirgan edik. Shunday YouTube ga kirsam, yarim soatlik video chiqqan ekan. Ko'rib o'tirdik ayolim bilan. Ayolim shunday rumol cho'nib yig'lab yorsa bo'ladimi? Va tinchligimi, tinchligimi deb so'rasam Ekerda. Shu yerdan urgan. Ekerda alik. Uch yerdi mana. O'shani demasa endi mana endi og'rityapti. Mana ushbu telarni qiylanayapti. Astayda yotib davolanmasam iloj yo'q. Hozir. Mana bu g'ishimizda Bismillah rahmon rahim deb Qashqadaryolik Surxondaryolik akalarni hisobidan qo'ydik mana. Mana shu Sarvara bek uzatib turgan g'ishdi musofirdagi yurgan akalarimizga. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Bugun ustakalarimiz g'ishlarni terib bo'lishadimi? Assalomu alaykum hamma do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmat YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar. Do'stlar, bugun xudo xohlasa ertalab soat 8 dan ustakalarimiz kelishdi va ishlar boshlandi, do'stlar. Bugun ustakalarimiz bo'lamiz deyishyapti. Assalomu alaykum. Xo'p, yaxshimisiz? Voy barakalloh. Charchamayapsizmi? Ishlaringizga omad. Alloh barakalloh qilsin har bandani ishini. Ishlar boshlab oldilaringiz. Qalaysan, Sarvar? Aka, zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Uzamjon aka, zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Sog'salomatmisizlar? Charchamayapsizmi? Hammalarni omadlarni bersin. Mana xudo xolasa bismillah rahmon rahim deb boshladik mana ishlarni. Ishlar ham boshlandi, xudo xolasa loyihalar tayyorlanib. Bugungi ishlardan niyatimiz katta, xudo xolasa. Xullas, old tomonni birinchi ko'tarib olamiz deyishyapti. Permishkalarni qo'yib. O'zda nima gaplar? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum obunachilar, sog'-salomatmisizlar? Mana bugun ishlarni ham boshlab oldik. Xudo xolasa bismillah rahmon rahim deb ishlarni boshladik. Mana hammamiz shu yerdamiz. Mana bugun hozir mana burchakni ham ko'tarib turib, oldi tomonni primichkagacha ko'tarib, primichkalarni bosamiz hozir. Yarim soat, 1 soatdan keyin. Bugun mana shu old tomonni bitirib, kechgacha nimaga tayyorlaymiz? To'sin bosishga. Ertaga ertalabdan to'sinlarni bosamiz, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Er rahmat. Kelishimiz sababini ham aytib qo'yaymi shuni ham? Ha, uni ham aytib qo'y. Ha, kelish sababi? Obunachilarga. Ha, kelganingiz sababi, Qashqadaryoga kelishingiz sababi nima bo'lgan? Biz haqiqatni ayting. Obunachilar, sizlarga bitta haqiqat aytib qo'ymoqchiman. Mana loyihamiz tayyor bo'lguncha o'sha 6 sonini kechqurun uyga borib ko'rib o'tirgan edik. Shunday YouTube ga kirsam, yarim soatlik video chiqqan ekan. Ko'rib o'tirdik ayolim bilan. Ayolim shunday rumol cho'nib yig'lab yorsa bo'ladimi? Va tinchligimi, tinchligimi deb so'rasam, dadasi sizni o'tirishingizni qarang. Mana Namangandan Nurmuhammad bobo borib, shunchalik yordam qilyapti ekan, 70 ga kirgan bobo borib yordam qilyapti ekan. Sizni o'tirishingizni qarang deb yig'lab yorsa bo'ladimi? Keyin men ham shunday nima qilib telefon qilib Ozanda soat 6 da yo'lga chiqib ketardim keyin. Hech ikkilanmasdan yo'lga chiqib ketardim, xudo xolasa. Mana Allohim barakasini bersin. Bugun har bitta qo'yib turgan g'ishimni Bismillah rahmon rahim deb qo'yib, mana bu Qashqadaryolik aka-xonlarga, mana bu Surxondaryolik akalarga, mana bu haligi musofir yurtdagi akalarimizga savobi tegsin deb qo'yaman sizlarni hisoblaringda, xudo xolasa. Bu g'ishlarimiz mana shu devorni ustida 100 yil turadi. 100 yil savobi sizlarga yoziladi, xudo xolasa. Niyatlarimiz pok bugun, niyatlarimiz to'g'ri. Biz to'g'ri yo'ldan ketyapmiz. Hammalaringizga omadlaringizni bersin. Ertaga Lombazga, Hasharga. Hasharga hammani chaqirib qolamiz, do'stlar. Ertaga Hashar, xudo xolasa. Loyishvoq boshlanadi ertaga. Kelmoqchi bo'lganlar bemalol kelaverasizlar ertaga ertalabdan. Do
do'stlar, endi hozir bugun balorlarni, qamish, vassaliklarni olib kelamiz. Bugun hamma narsani olib kelib, taxlab qo'ysak, ertaga ertalabdan ustiga joylashtirib, loyishovqa tayyor qilinadi, abitlarda loyishov boshlanadi keyin. Bugun xullas ishlarimiz juda ham ko'p, hammasini ulgurishimiz kerak, hammasini qilib olib, ertaga loyishovqa tayyorlashimiz kerak. Qani bo'lmasa, bismillahirrohmanirrohim. Mana bugungi ishimizni ham boshlab oldik mana xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. O'zing qo'llab turgin o'zim Alloh. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu g'ishdi. Ota-onamizni ruh pohlariga bag'ishladik. Uzatingchi Sarvarbek, g'ishdan uzatingchi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bu g'ishdi. Olmaliq shahridagi hamkasabimizga atab qo'ydik mana. Mana bu g'ishimizni Bismillahirrohmanirrohim deb Qashqadaryolik, Surxondaryolik akalarni hisobidan qo'ydik mana. Mana shu g'ishlar shu yerda 1000 yil turadigan bo'lsa, 1000 yil shu akalarimizga, ota-onamizga savob borib turadi xudo xolasa. Mana bu g'ishimizni Barcha obunachilarga qo'ydik mana. Begana. Mana shu Sarvarbek uzatib turgan g'ishdi. Musofirdagi yurgan akalarimizga, Amerikada, Kanada, Turkiyada, Koreyada, Rossiyada yurgan akalarimizni hisobidan qo'ydik mana. Sizlarga ham savob borib turadi xudo xolasa. Mana shu yerda shu g'ishimiz 1000 yil tursa, 1000 yil mana shu insonlarga savobi tegadi. Kim yordam qilgan bo'lsa, kim layklarni bosgan bo'lsa, kim bizi duo qilib turgan bo'lsa, hammalariga savoblari tegsin mana. Bismillahirrohmanirrohim. Uzating. Sarvarbek, g'ishni olib kelavering siz. Mashinamda qo'yib ketsangiz ham bo'ladi. Kengilar. Siniqi bor ekan aytdi. Mana qo'yaveramiz. Birorta g'ishni uvol qilmaymiz. Sinig'i ham ketadi, butuni ham ketadi. G'ishlarni tez ko'tarishini ko'ringlar obunachilar. Sizlarni duolaring bilan shunaqa bo'lyapti-da obunachilar. Hoji onalarimizni duolari bilan, hoji akalarimizni duolari bilan g'ishlar tez ko'tarilyapti, xudo xolasa. Bismillahirrohmanirrohim. Tilagim boshida duo qilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Ayol ona ayolini talar bilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Tilagim boshida duo qilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Ayol ona ayolni mutabar bilurman Ilohim hech ayol yolg'iz qolmasin Suyanmakka yo'qdir
dert taşı tağı gamlar kila virer yoktur adağı bağbansız kaladı gül özken bağı ilahım hiç ayal yalnız kalmasın bağbansız kaladı gül özken bağı İlahım hiç ayal yalnız kalmasın yalnız kalmasın tamana bir özü hem ata hem öz ana bir özü bölünür iki tamana gözlerde yaşı kalbi gamxana ilahım hiç ayal yalnız kalmasın gözlerde yaşı kalbim kana ilahım hiç ayal yalnız kalmasın yalnız kalmasın Kaçan ilahım hiç ayal yalnız kalmasın Cevlan eter bu dünyada hiç kaçan ilahım hiç ayal yalnız kalmasın yalnız kalmasın yalnız kalmasın ilahım hiç ayal yalnız kalmasın yalnız kalmasın Dostlar, balorlarımız geldi. Hazır bazardan balorlarını alıp geldik. 10 ta balor aldım. 140 mingdan geliştirib berdi akamiz vaziyat tushuntirib aytganimdan keyin. Va undan tashqari 2 press somon oldik. Ustiga yetadigan shu kvadratini aytdim. Keyin vassalilar oldik. 22 mingdan 22 dona va yana nima oldik? Qamish oldik. 50 ta 50 bog' qamish oldik. Shu uy ustiga yetadigan. Obshe 2 million 2180 million narsalar oldik, do'stlar. Xohlasa ertaga loyishva uchun narsalarimiz taxt bo'ldi. Faqat 500 mingcha qarzga kirib qoldik. Bundan xudo xohlasa endi ertagami beramiz pulidan. Hop. Hozir takalarimiz uchrashadi. Sarvar yordamlash bo'lmasa, Arafat opamiz kelibdi. Abetlarni olib kelgan. Ayni abet vaqti soat 1 bo'ldi. Endi tushirib olishadi. Xudo xolasa, Sumayyaxon, qalaysiz? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi kelib qoldinglarmi? Rahmat. Bizga ehson qilgan barchalardan Alloh rozi bo'lsin.
Yig'lab-yig'lab duo qilaman. Hammalaringizga, borlaringizga shukr. Ihsonning mukofoti ihsondir. Allohim jannat firdavs jannatlari bilan siylasin hammalaringizni inshaalloh. Amin. Xursandmisiz? Juda ham. Uyingiz bugun g'ishlari tugaydi, xudo xolasa. Rostdan ham. G'ishlar tugaydi. Hozir ustiga nasl olib keldik. Xudo xolasa ertaga loy shuvoq bo'ladi, ertaga hashar. Xudo xolasa hasharga hamma obunachilarni taklif qilamiz. Kela oladiganlar bo'lsa. Ovqatlar olib keldingizmi? Shu yerda qo'yavering bo'lmasa. Shu yerda. Shu yerda qo'yavering. Nima ovqat olib keldingiz? Mikrofon bering bo'lmasa. Osh. Osh mi? Bugun ham osh do'stlar. Tarilkalar ham bormi? Keldingizmi? Bugunga ham xudo xolasa osh ekan do'stlar. Endi kamerada ovqat sal kamday ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Ko'pchilik ovqat kam bo'lib qopti, kam bo'lib qopti deyapti, lekin do'stlar, ovqat ortib qolib ketyapti. Har kuni ovqat bir tarilga ortib qolib ketyapti. Chunki 3 kishi, 4 kishiga xonim ham kecha bir tarilga to'liq ortib qolib ketdi. Kamerada kam ko'rinishi mumkin, lekin ovqat yetarli bo'lyapti do'stlar. Sumayya, salom deng. Salom. Qo'lingiz ko'tarib salom. Zo'rmisizlar deng. Rahmat uy qurib berayotganlaringiz uchun deng. Bugunga ham osh, zig'ir yog'ida oshmi deyman. Siz qildingizmi oshni? Ha. Ha, Sumayya. Kelodilar. Oshni quyuvering bo'lmasa, ungacha asalar ham tushib qoladi. Mashin pulini keyin 150 mingga gaplashdik, olib kelib berdi akamiz. Yog'ochni o'rab qo'yaylik. Hozir bosamiz. Mana uyni qaranglar. Permichkalar qo'yilibdi oldi tomon polni. Mehnatdan qochmagan bahodirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar onasin otasin bidorin qumsa yot yilda yorini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsa uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar qora ko'z bolasin dada deb yig'lar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar musofirlik yozilgan
yashin bo'yini sog'ingan musofirlar bo'yini sog'ingan musofirlar adolat aytar cho'ntagi to'lib hammaga sovg'a salomlar olib yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib bo'yini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib uyini sog'ingan musofirlar uyini mana ikki yerda shu yerdan urgan ikki yerda lek uch yerda mana o'shani demasa endi manitimni og'ritayapti mana ish ko'tarolmay qiynalyapman astaydi yotib davolanmasam iloji yo'q xullas do'stlar Nurmuhammad bobomiz bugun kechgacha ishlab ertaga Namanganga qaytib ketmoqchi sababi Sarvar urgan joy qo'l tepasigacha og'riq berib xullas ish ko'tarolmaydigan holatga kelib qolibdi Sarvar bek ketmasa yo'q bu hazil Sarvar emas bobomizni срочно Namanganda ish chiqib qolibdi shuning uchun bobomiz bugun oxirgi kuni ertaga ertalab Namanganga yo'lga chiqadilar va safimizda bir kishi kamayadi do'stlar ming afsuski nima deysan endi Sarvar bek davolatdi yotib davolanmasin yaxshi ish qilmabdida xullas bobomiz hazillashyapti Sarvarni qo'rqitish uchun lekin срочно oilaviy muammolar shu ishlari chiqib xudo xohlasa ertaga ertalab Namanganga ketyaptilar bobomiz siz boru bobomni qo'lganingizda bittasi manda bittasi bittasi o'zim qo'lda turib turaversin g'ishtni olib kelinglar g'ishtni hazil hazil meni bunaqa niyatim yo'q xullas kirishib turayli deyapmanda Sarvar tezlash moy qizlarga o'xshab endi xafa bo'lib o'tiraverma hazillashayotyapti sen ha xullas bobomiz mana ishlarni bugun yakunlab berib ketaman debdilar endi buyog'iga Nizomjon aka obunachilar charchamayapsizlarmi ertaga yoppasiga lombas hasharga hasharga hammani taklif qilamiz mana g'ishtni tugatib ertaga mana to'sinlarimiz keldi qiyaqlar keldi mana bu черный потолок keldi somonlar keldi ertasiga yoppasiga hasharga lombas hasharga ertaga hasharda hammani kutamiz do'stlar va yana bitta yangilik toshkentdan bitta akamiz boya telefon qilib bitta akfa eshik bor yangi olib chiqarib qo'yganmiz o'shani berib yuboraman dedi va hozir taksidan berib yubordi xudo xohlasa bugun kechga keladi o'sha eshigimiz ham u eshik 90 ga 2.20 ekan mana ichkari xonadagi ichkari xonaga qo'yamiz chunki bularni 2 metrdan qilib mana permichkalarni qo'yib chiqgandik shuning uchun ichkaridagi eshikka o'sha akfa eshikni qo'yib yuboramiz do'stlar xullas bitta eshik taxt bo'ldi xudo xohlasa endi faqat mana shu ikkita tashqaridagi eshik ikkita tashqaridagi derazaga olishimiz kerak bo'ladi xudo xohlasa bitta eshik taxt ishlarimiz davom etyapti narsalar hammasini tushirib olganmiz opamiz bu yoqda ishlab yotibdilar hammasi zo'r Meyvalara qiyoslab hech qolmadi kandasi Meyvalara qiyoslab qolmadi hech kandasi Ayollarim xudoyimni bir sevikli bandasi
Ayollarim Xudoyimni bir sevikli bandasi. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar ko'zga. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Har sözü adab ikromlu özü boldan şirin her sözü azar dermen könglüne gülip dursun gül yüzü azar dermen könglüne gülip dursun gül yüzü ayal könglü pokiza vafadardır u bize sizler varsız bu dünya güzel görünür göze ayal könglü pokiza vafadardır u bize sizler bilen bu dünya güya ki bir mucize Ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar borsiz bu dunyo go'zal ko'rinar ko'zga. Ayol ko'ngli pokiza, vafodordir u bizga. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Sizlar bilan bu dunyo go'yoki bir mo'jiza. Va nihoyat do'stlar, g'ish ishlarimiz tugadi, xudo xolasa. Ustilariga terildi, yaqinroq olibki. İki tomoni ham terildi. Faqat mana shu o'rta qoldi do'stlar. O'rtaga sargina g'ish yetmay qoldi. Hozir do'stlar g'ish chaqirdik 400 dona. Hozir g'ish keladi. Xudo xolasa g'ishlarni tushirib uyga qaytamiz. Soatimiz ham 6 dan o'tdi. Ustakalarimiz rosa charchashdi. Juda qattiq mehnat bo'ldi bu yerda. Hozir ikkita akamiz keldi. Bir soat yordam berib ketishdi. Yana ikkita akamiz qarshini o'zidan kelib kameraga olyotmang deyishdi. Ular ham yordam berishdi g'ishlarni tugatib. Mana ustakalarimiz bo'lishdi hozir do'stlar. Endi do'stlar qaranglar. Hozir mana shunga materiallar olib keldik ustiga bolorlarni 500 ming so'm qarz bo'lib qoldik va do'stlar ustiga endi shifrlashimiz kerak. Ertaga loyishovog'ini xudo xolasa bo'lsak, undan keyin shifrga harakat qilishimiz kerak. Moddiy tomonlama bizga pul kerak chunki ishlarimiz to'xtab qolishi mumkin. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab turasa degan umiddamiz. Bitta eshigimiz kelyapti. Boya aytib o'tganimdek, bitta akva eshik Toshkentdan jo'natyapti takamiz. Bugun kechasi 10-11 larda keladi. Tushirib olamiz, xudo xolasa. Loyishovoqlar bo'lib eshik qo'yiladigan paytda olib kelamiz. Ichkariga eshik bor xullas. Tashqariga ikkita eshik, ikkita deraza kerak bo'ladi bizga. Eshik derazadan yordam qilmoqchi bo'lganlar yoki moddiy tomonlama qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lganlar bemalol yordam qutursanglar bo'ladi. Ozdan bo'lsa ham yordam qilib turinglar, shunchaki videoni ko'rib o'tib ketmasdan, shunda ishlarimiz to'xtab qolmaydi. Charchamadlaringizmi, Nizomjon aka? Assalomu alaykum, aziz obunachilar, sog'-salomatmisizlar? Borlaringga shukr sizlarda. Mana xudo xolasa, Nurmuhammad bobo kelmay, bizamda uy tomonganda o'tib olayida. Kadrlar zo'r chiqadi, keyin kelaver. Ishlar juda zo'r bo'ldi bugun. Mana xudo xolasa, kecha va'da berganimizdek, mana primichkalarni qo'yib mana to'singa tayyor qildik mana uyimizni xudo xolasa. Mana to'sinlarimiz, xomashyo hammasi keldi. Ertaga yoppasiga hasharga. Bugun Qashqadaryodan ikkita akamiz keldi hasharga. Omadini bersin ularga ham. Rosa duo qildik. Ana videoga chiqishda xohlashmadi. Ertaga xudo xolasa lombazga shu yerda o'zida
qozon o'choqda qilib o'zimiz choyxona palovni shu yerda pishiramiz o'rtoqlar. Kelaverasizlar xudo xolasa. Xudo xolasa ertaga o'sha akalarimiz o'zimiz osh qilamiz mana shu yerda qozon o'choqlarni olib kelib deyishdi. Ertaga shu yerda osh bo'ladi, ertaga hashar, qarshilik obunachilarimiz hammasini kutamiz. Kelaverasizlar ertalabdan xudo xolasa. Ertaga katta hashar bo'ladi. 05 ta oldi. Perimichkalar qo'yildi, eshik derazalar bilinib, endi uyga o'xshab qoldimi do'stlar? Juda chiroyli holatga keldi endi. Ha. Obunachilar, kecha sizlarga men va'da berdim. Ertaga mana buni tugatamiz. Ertadan keyin hashar mana, xudo xolasa va'da berganimda tayyor bo'ldi. Endi bundan buyog'iga strapilar bilan shifrda harakatini qilishimiz kerak endi. Bundan buyog'iga mahsulot keldi, endi strapilar bilan shifrda harakatini qilishimiz kerak. Mana o'zidan ko'ringlar, chiroyli joy bo'lib qoldi, xudo xolasa. Hammalaringni omadlaringni bersin. Kim Nurmuhammad bobo? Ehsonning qaynoq nuqtasi. Ehsonning qaynoq nuqtasi. Imkoniyati bor odamlarga Alloh taolo o'zi nasib qilganga beradi bu narsani. Nasib qilganga Alloh taolo o'zi xohlab o'sha videoni ko'rishni nasib qiladi Alloh taolo. Mana shu ko'rib turgan odamlarga ham bekorga bormayapti bu video. Bekorga bormayapti bu videolar. Bekorga ko'rmayapti. O'shani ko'rgandan keyin indamay o'tib ketishligi u sal haligi aqlga sig'maydigan narsa. Shunga shuni ko'rdimmi, menga Alloh taolo shuni nasib qildimi ko'rishlikda? Shuni ko'rishlikda menga Alloh taolo nasib qildi. Shunga men ham hisobimni qo'shib qolayin deganlar, mana qaynoq nuqta. Eng kerakli nuqtasi. Shunday. Inshaalloh Alloh taolo mana shu dunyoda ham beradi. Oxiratda katta-katta zaxiramini, katta-katta mukofotlarimni oxiratda beradi buni mukofotini. Shunday do'stlar. Har bir kishi bittadan like bosib qo'yamiz. Qancha like bosilsa, shuncha ko'p kishilikka tarqaladi videomiz do'stlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Xudo xolasa, sizlar bilan ertaga hasharda ko'rishamiz. Kutamiz hasharga hammani.